Assalomu alaykum. Parranda ishqibozlari, mana yana bir qafasimiz tayyor bo'ldi. Xudo xolasa chiroyli holatda, mana hamma sharoitlari qilingan. Don idishlari, setkasi ham shu izolyatsiyali yumshoq setkadan. Tuxum oladigan joylari mana olib yana yopib qo'yiladi mana. Pastda ham bor xuddi shu holat. Eshiklari ham qo'noqlari bor. Gnezdolari ichida, oxirlari bu yoqdan edi, bu tashqaridan solsa bo'laveradi, sharoit bor. Xudo xolasa. Mana razmerlari oldi 1.10, oldi. Balandligi har bir etaj 70 dan, eni ham 70 sm. Panera to'liq. Kimga shunaqa xizmatlar kerak bo'lsa, aloqaga chiqaverasizlar.